Og'zingizga olganmisiz dedi. Конечно, olganman. Siz olmaganmisiz? Olib turish kerak, bu vitamin bu. Mana milklar ishlab ketadi, tishlar ishlab ketadi, lablar ishlab ketadi. Qilib hamma joy ishlab ketadi. Bor narsada bu. Maza-ku. Sperma endi bunday qilib bo'shanganda bunday qilib yutib yuboraman, nima qilaman? Ne manaqalarga oqizib yuborsa qilib yutib yuboraman. Bu nimasi yomon? U vitamin, u krem u. Betingga qancha surtib tashlasang, u vitamin bo'ladi, yosharasan. Shuning uchun betimga men krem qilaman. Bo'shanadi-ku, erkak kishi bo'shanadi-ku, shunday olaman. Betimga bunday qilib to'kib yuborib, peshonamga chiqib ketadi. Shap olaman, bunday qilib krem qilib yuboraman. Spermani kuchini ko'rdik, betingiz tiniq deydi-da. Krem u не только shu, hamma joyga surtib tashlayman, bunday qilib tomoqlardan olib. Siz bilan bitta dasturxonda o'tirganlarga rahmat dedi. U dasturxonda emas, u сразу tushib ketadi menga qarab. U o'tirish shart emas. Nima qiladi men bilan dasturxonda o'tirib? O'zlari telefon qiladi. Telefonim o'zi ayrimaydi. Yalab ketay, iltimos, yalayman, чётко yalayman deb. O'zlari taklif qiladi bu narsani. Sevda, yomon yalagim kelyapti, bitta yalay deb. Amim shirin bo'lsa kerak, shuning uchun yalagisi keladi. Yoningizdagi yalaydimi deydi. Yonimdagi faqat sikadi. Faqat do'nqaytirib sikadi. Siz og'zingizga olasizmi rostdan deydi. Конечно. Olaman, естественно olaman. Bugun bu bola sikolmaydi ichib olib deydi. Sikib bo'ldi уже, скорая помощь давно sikib bo'lgan. Да, jonim? Ha, qo'tag'ini o'pardim, agarda blok qilmaganda qo'tag'ini o'pardim, deb so'rib ham o'tirardim. Qilib. So'rib tashlab, o'pib tashlab tashog'ini qilardim. Endi masalan telefonni shunday qo'yib turib so'rib tashlardim boru. Bo'shanishni bilsang, конечно, yoqadi. Bo'shanishni bilmasang, u berganini ham bilmasang kerak. O'ylab o'tirasan, qachon bo'shanar ekan bu erkak kishi deb. Men qiziqaman bu narsaga. Chunki nimaga? Yoqtirsam, yaxshi ko'rsam, естественно qilaman u narsani. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Иди нахуй deyman bo'lmasam, bermasa. Bitta ko'raylik minnet qilganingizni dedi. Hozir qilaman. Minnet qilishim ko'rishmoqchi ekan. Pul nimalarga qodir a dedi. Pul bilan qilinmaydi u narsa. Sizni ko'rib uniki turmayapti shekilli dedim. Bunday qilib ushlab yuborsam ham turib ketadi.